odamlar kitob o'qimay qo'ydi degan fikrlar ko'p takrorlanadi. Bugun poytaxtning Chilonzor tumani, Chorsu bozori hamda talabalar shaharchasida bo'lib, aholini savolga tutdik. Xo'sh, bugun odamlar qanday kitoblar o'qiyapti? Qanday kitoblar xarid qilyapti? Kitob o'qib turaman, faqat научный kitob. Yo'q, o'qimayman. Kitob o'qib turasizmi? Afsus. Ya endi boshlaymiz. Safardan kelyapti. Yo'q. Sheyx hazratlarining kitoblarini o'qib turamiz. Yo'q, yo'q. Yozuvchilarnikini o'qimayman, ingliz tilini o'qiyman. Oxirgi marta Fyodor Dostoyevskiyning kitobidan o'qiganman. Nomi esimdan chiqib qoldi. Xudoyberdi To'xtaboyev, Jan Daniel Defo. Ilmiy yo'nalishda o'qiyman-da ko'pincha. Badiiy o'qimayman. O'qiymiz. Kimning kitoblari? Kimnikini? Qo'ying. Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuflarni tafsir ixlolarini 6 juzini o'qiyman. Undan tashqari liderlar, ya'ni rahbarlikka oid bo'lgan boshqaruv tizimasiga doir muallifi Otabek Hasanov. Abdullayevdi. Muhammad Yusufdi. İnternetdə oxuyanda nomiga qaramayman. O'tkir Xashevskini o'qiyapman oxirgi marta. Esimda yo'q. Chetel adabiyotidanchi? Ancha bo'ldi kitob o'qimagan. Shu oldin maktabda o'qigan paytlarimiz o'qib berardik. Hozir uncha o'qiganimiz yo'q. Abdulla Qodiriy. Kelgan hozir islomiyman, ko'p kitob o'qiymiz. Uzr ayta olmayman. Oldin endi badiiy kitoblar ko'p o'qirdim. Hozir diniy kitoblar o'qiyapman. Diniy ma'rifiy kitoblar ko'p. O'zi unaqa badiiy asarlar emas, diniy asarlar o'qiyman. Yo'q, kitob o'qimayman. Men ko'proq Nuriddin Ismoilovni, Nabijon Hoshimovni, Tohir Malikni o'qiyman yozuvchilardan. Yozuvchisini bilmayman, kitob o'qiyman. Amina Sherniki o'qilarini asarlarini yoqtiraman. Turk yozuvchisi Amina Sherniki o'qila. Men tibbiyot kitoblarini o'qitiraman, badiiy kitob. Yo'q, o'qimayman. Badiiy kitoblar va darslik kitoblari. Abdulla Qodiriy. Qaysi kitobini o'qigansiz? Bilmadim. Yo'q, kitobdan uzoqman men. Abdulloripov kitoblarini o'qiyman ko'proq. Kitob o'qib turasizmi? Yo'q. Sci-fi o'qiyman ko'proq. Stephen Hawking, murakkab savollarga oddiy javoblar. Yo'q, men Xorazmdaman, gapira olmayman. Oila Koylan, alkimiyagar asarini o'qiyman. Ahmad Lutfi Qozonchining kitobini o'qiyapti. Qaysi kitobi? So'nggi to'fon asarini. Yana o'gay ona, qaynona, yana boshqa kitoblar bor. O'zbek adabiyotidan o'qiyam yo'q hali. Kitob o'qib turasizmi? Yo'q. Agata Kristini kitobini o'qigan O'tkir Hoshimov. Yo'q, o'qimayman, uzr. O'zi yozuvchisiga qarab emas, kitob nomiga qarab kitob tanlayman. Ijtimoiy odoblar degan kitobni o'qidim. O'tkir Hoshimov, Abdulla Qodiriy, keyin Steve Jobs. Duo taqdirni o'zgartiradi degan kitob. Muallifiga e'tibor bermoqman, menimcha. Kitob o'qimayman. Unaq ko'p o'qimaganman ulardan, lekin tanlayotganimda ko'p o'qigandim. Ingliz tilini o'rganyapman. Inglizcha kitob. Badiiy asarlar? Yo'q, unchalik badiiy asarlar. Masalan, O'lmas Umarbekovni Odam bo'lish qiyin asarini o'qiyapman hozir. Rus adabiyotiga taalluqli yozuvchilarning kitoblarini o'qiyman ko'proq. Turk adabiyotidan Duo taqdirlarni o'zgartiradi degan kitob. Akrom Malik Xalqa kitobi bo'ldi. Undan keyin Xayrlis kitobini o'qidim, Onur Kaplanni. Namoz haqida. O'tkir Hoshimov, O'lmas Umarbekov. O'zbek adabiyotini 90-yil adabiyoti ko'proq o'qiyman-da. Yo'q. Menga eng yoqadigan Amir Temur, Temur tuzuklari kitobi. O'shani ko'proq o'qiyman. Men ko'proq yozuvchilar emas, boshqa kitoblarni o'qib turaman. Arthur Conan Doyle masalan, Sherlock Holmes asarini ko'p o'qiyman. Chingiz Aytmatov endi qirg'iz adabiyoti, o'zbek adabiyotidan ko'proq G'avur Xulonning asarlarini, hikoyalarini o'qib turaman. Osha alkimiyogar. Turaman. Qaysi yozuvchilar? Yo'q, yozuvchilar emas, boshqa mashhur nimalarni. Turk adabiyotini uncha ko'p o'qimayman-u, lekin turk adabiyotida din kuchliroq. Turk adabiyot haqida fikringiz qanaqa? Turk adabiyot masalan, hozir o'zingiz ishon kaktuslar ham gullaydi, yana alifdek sevmoq, unaqa bunaqa kitoblarni nomlarini ko'rdim, bir marta ham o'qimadim, kursdoshlarim o'qiganini ko'rdim, lekin yoqmadi to'g'risi. Oxirgi o'qigan kitobingizni ayta olasizmi? Nominimi? Yo'q, nomini ayta olmayman, nomiga e'tibor bermagan ekanman. Yaqinda Boburnomani boshladim, hali tugatganim yo'q. Del Karnegini do'st orttirish odamlarga ta'sir o'tkazish haqida kitob. Abdulla Samarqandning Tambelon g'ofilning kitobini o'qib chiqdim. Oxir marta o'tgan kunlarni o'qidim, mehrobdan choy yonidan keyin mehmon tuyg'u. Masteri Margarita. Muhammad Yusuf, Muhammad anaqa deganini, qodingandan anaqalarni o'qidim, kitoblarni o'qidim. Arosat dunyosini o'qidim. George Orwell Molxona. Oxirgi tugatgan kitobim Nisi. Bugungi kunda o'zbek jamoatchiligi, yoshlar, yosh katta qatlam ham asosan qanday kitoblar o'qiyapti? Qanday kitoblar xarid qilyapti? Hozirda yoshlarning asosiy talab va istaklari bo'yicha turk adabiyoti, badiiy diniy adabiyotlardan ko'proq mutolaalar bo'lyapti. Diniy taraflama, biz o'zbek adabiyotida unchalik yozilmagan kitoblar turk adabiyotida yaxshi yozilgan.
va tarjimalar ham juda ko'p bo'lyapti. Shuni inobatga olgan holda hozirda ancha trendga chiqqan desak bo'ladi. Yosh katta qatlam esa ularni o'zining adabiyoti bor. Ular anaqa turk adabiyotida uncha ham o'qiyverishmaydi. Ular o'sha eski o'zbek adabiyoti, keyin rus adabiyotidan ancha yaxshi o'qishadi. Yosh jihatdan endi baribir o'sha davrda adabiyoti qumsiydi o'zlari. Faqat shunaqa kitoblar o'qishadi ko'proq. O'zbek adabiyotidan ham, jahon adabiyotidan ham asosan qaysi mualliflarning kitoblari ko'proq sotiladi, ko'proq xaridlar? Sotuv bo'yicha bo'ladigan bo'lsa, rus adabiyotidan Dostoyevskiy bilan Tolstoyniki, o'zbek adabiyotidan bo'lsa, O'tkir Hoshimov, Tohir Malik, Turat, Pirimqul Qodirov. Nima uchun aynan yoshlar ko'proq turk adabiyotiga qiziqadi? Turk adabiyotidagi oson yozilish, oson tushunish va shuningdek diniy taraflama ancha tarbiyaviy yozilishi ko'pchilikni talabini qondirmoqda. Shuning uchun turk adabiyotida hozirda trendga chiqqan desak mubolag'a bo'lmaydi.